Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yangi sotiladigan kanal, tayyor pul ishlaydigan kanal. Xo'p, mana yangi kanallar cho'ta bizda hamkorlar tez ko'taradi. Xo'p, ko'rib turibsizlar, 124 ta video, lekin ja tez ko'tarishmabdi. 124 ta video, haqiqatan mehnat qilishadi, o'z bo'lmaydi. Mana tayyor pul ishlaydigan kanal do'stlar, eng ko'p promotor ko'rdinglar. Hozir ham ko'rsatib o'taman. Xo'p, oxirgi 28 kunda 15 ming promotor, oxirgi 90 kunda esa 472 ming promotor bo'lgan. Oxirgi 365 kunga nisbatan qarasak, o'zi shu avgustlarda ochilgan ekan kanal, video qilingan, mana ko'rib turibsizlar natijasini. Oxirgi oyda mana bitta ko'tariladi kanal, pul ishlatsinlar ulanadi. 0.22 sent to'lagan, chunki kanal pul ishlagandan keyin deyarli video qilinmagan. Mehnat qilishmagan xolos. Kanalimiz pul ishlaydi, ichida adsenslari bor o'zini, mana 57-32 mana qaranglar. O'zining ichida adsensi bor, bemalol shu orqali daromad ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, demak, kontentlar masalasiga kelsak, kontentlar nima orqali ko'rinadi? Menimcha funksiya Viber, chunki yangilik hammasi shunaqa mana. Funksiya Viber va rekomendatsiya, chunki bitta o'xma qilishadi. U bola puli, yangilik, pensiya oshdi, kirsangiz hech nima oshmagan. Yo'q narsada, короче. 50 yildan keyin chiqadigan qonunlar. Xo'p, O'zbekiston Rossiya 1.7%, xo'p, 90% 90 kunda Rossiya foizlar ko'proq ekan. Oxirgi 28 kunda tushibdi. Bizning vremenga nisbatan o'zi asosan 7.3% ekan da Rossiyamiz. Asosan erkaklar, ko'rib turibsizlar, umumiy holatda mana shu bizda analitikamiz bo'ladi do'stlar. Kanalimiz narxiga keladigan bo'lsak, kanalimiz narxini qancha qilsak ekan? 139 dollar qo'yamiz. Konkret oladiganlar bo'lsa Telegram aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Yoki 99 781 3232, lekin men Telegram orqali yozib, adminlar bo'limidan Kamron degan bo'lib yozib tavsiya qilardim, sizlarga ko'proq ma'lumot berib o'tadi. Yordam kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Salomat bo'ling.